Nima ish qilasiz? Men ishlayman, mardikorchilik qilaman. Shu yerda mardikor bo'lib ishlayman. Necha yildan beri mardikorlik qilasiz? 20 yildan beri. Shu 8 oydan beri hojatxona tozalayman. Kasbingizdan uyalmaysizmi? Nega? Halol mehnat qilamiz. O'zim kvartirada turaman. Bir xillarda ish bo'lmay qolsa, men kichik topib ketaman. Siz o'qiganmisiz? O'qish orzuim bo'lgan, lekin odam o'qitmaganlarda. Pulim yo'qdirdi har doim. Maktab o'qiganman faqat. Afsuslanaman, endi ilojim yo'q. Bilim olganim, yaxshi joyda ishlagan bo'lardim. Yo'q, o'qimaganman. Afsuslanaman. Bilim olishga kuchim yetmadi. Hayit kuni ham ishga chiqasizmi? Ha? Qozonga olib qachon yetasizman? Islom. 5 barmoq qachon yetsa oxiriman? Bilmayman, yeganman, yo'qmishman. Hech bo'lmoq yeman. Yemaganmiz unaqa narsalar. Necha kun uzoq och qolgansiz? 5 kun och qolganman. Pul baxt topdingiz? Yo'q. Baxt topib kelmaydi. Pul baxt topilmaydi. Farzandlaringiz bormi? Yo'q. Farzand nima bu siz uchun? Oliy ne'mat. Balam yo'q. Qachon oxirgi marta sizga gul sovg'a qilishdi? Olganim. Kim gul sovg'a qilmagan? Qanchalik ko'yingiz ko'tarildi bu sovg'alardan? Shu dunyochalik ko'yingiz ko'tarildi. Ehsonlarni oldingizmi? Oldim. Xursand bo'ldingizmi? Xudoga shukr. Qanchalik xursand bo'ldingiz? Ancha farzandlarim och edi. Farzandlaringiz och. Eng uzoq necha kun och qolgansiz? 4 kun. Bugun ishga chiqdingizmi? Yo'q, ishga chiqa olmadingiz. Hozir necha pulingiz bor? Bor yo'g'i? 1 so'm pulim bor. 1 so'm pulingiz yo'q. Farzandlaringizni o'qitasizmi? Alhamdulillah, o'qitish niyatim bor. Nimaga o'qishligingiz kerak farzandlaringiz? Imon bo'lishini xohlayman. Vaqf xayriya jamoat fondi. Birgalikda biz katta kuchmiz.